Amerikada muhojirlar katta shaharlarda yashasam deydi. Chunki imkoniyatlar ko'proq. Biroq kichik, hayot sal sekinroq bo'lgan go'shalarda ham muhojirlarni topasiz. Texasning Huntsville shaharchasida 300 afrikalik kun kechiradi. 40 ming aholiga ega Huntsvilleda yirik qamoqxona bor. Muhojirlar ishlaydi u yerda. Afrikalik muhojirlar har yakshanba ibodatxonada ruhoniy Jon Akrupovega quloq tutadi. Asosan nigeriyaliklar keladi, deydi ruhoniy, lekin eshik hammaga ochiq. Ibodatxona biz uchun ko'prik. Shu yerda yig'ilamiz, tanishamiz, dardlashamiz. Cherkov nafaqat e'tiqod, balki madaniyat o'chog'i. Ganalik Peter Nyanor etnik kiyimda yuradi. Har yakshanba ataylab shunday kiyinaman. Vatanimni his qilaman. Odamlar sizga qarab qiziqadi, yurtingiz haqida biladi. Ibodatxona yangi kelganlarga yordam ko'rsatadi. Pulimiz yo'q, lekin bag'rimiz keng. Bir yo'lini topamiz har doim. Afrikaliklarning hammasi ham muhojir emas. Yoshlar orasida Amerikaga talaba sifatida kelganlar ko'p. Texas shtati universitetlari bilan tanilgan. Turli sohalarda o'qiyotgan yoshlarni uchratasiz. Ayrimlari ham ishlab, ham o'qiydi. Ancha oldin kelib, doimiy ishlarga joylashib olgan afrikaliklar ham bor. Xususan mahalliy qamoqxona xodimlari. Shtat jazoni o'tash boshqarmasi ham shu yerda. Qiyin soha deydi suhbatdoshlar, lekin zarur ish. Qamoqxonada mehnat qiladiganlar orasida ayollar ham bor. Vatandoshlar oilam. Yonma-yon ishlaymiz, qorovulmiz. Menga biror narsa bo'lsa, oldimdagi odamga ishonaman. Afrikaliklar o'z do'konlarini ham ochib olgan. Vatandan kelgan mahsulotlarini sotadi. Butun qit'adan. Shaharcha aholisi muhojirlarga ijobiy qaraydi, deydi Nathan Smith. Oldin ham afrikaliklarni uchratgan edim, lekin ularning cherkovi haqida bilmasdim. Hozir esa shundoqqina mahallamda borib huzur qilyapman. Ko'ngli ochiq, kamtarin, samimiy insonlar. Ruhoniy Jon nazarida muhojirlar mahalliy xalq va butun jamiyat bilan qorishishi kerak, aks holda yangi hayot boshlay olmaydi. Bir-birimizdan o'rganamiz, madaniy boylik bu. Har bir muhojir oldida ikki muhim sinov. Yangi mamlakatda o'z o'rnini topish va kindik qoni to'kilgan yurtni ham qadrlash. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.